Siz qani? Ha. Siz ha, qanday? Ha, Xudo xohlasa, Jaloliddin siz ishni bilgan edi. Mana qo'llab-quvvatlab turing. Va maslahatlar bo'lsa beringlar, Xudo xohlasa. Nasib etsa, Jaloliddin sentyabrgacha полный shu narsa bilan shug'ullanadi. Salomat bo'lg'aysizlar, qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun katta rahmat. Подписка, layklarni bossangizlar, ko'p odamlar ko'radi. Jaloliddin ham maslahatlarni beradilar. Yaxshi mutaxassis nevrolog, psixologlar bilan bir so'zlashib bilsalar, bizlarga kerakli narsalarni salgina yerda birdan jahli chiqadi bu o'g'limni, birdan hech kim bilan so'zlashmay qo'yadi. Bu bolani shunday doktorlar ozgina bir yordam berib, tushuntirib bersalar, shunga qarab ish tutamiz, Xudo xohlasa. Ha, Jaloliddin? Ana, Xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, deb подписчик lar. Man. Ha, молодец.